Bir necha kun avval ijtimoiy tarmoqlarda Namangan shahridagi chiqindixona oldidan chaqaloq jasadi topilgani haqidagi xabarlar tarqalgan edi. Bu kimning bolasi edi va kim jur'at etdi bunga? Davr muxbiri bu voqeani o'rganib chiqdi. Odatda oilada chaqaloqning dunyoga kelishi katta quvonchga sabab bo'ladi. Qo'ylar so'yib elga osh tarqatiladi. Bu xalqimizning bolajonligidan dalolat. Afsuski, sholi kurmaksiz bo'lmaganidek onalik baxti nima ekanligini his eta olmaydigan kimsalar ham borki, ularning qilmishi barchani larzaga soladi. 16 fevral kuni kunduz soat 13:30 larda Namangan shahridagi Sardoba mahallasining Navoiy ko'chasida joylashgan Olympus suratxonasi orqa tarafidagi chiqindixona yonidan selofan paketga o'ralgan chaqaloqning jasadi topildi. Mahalla fuqarolar yig'ini bilan birgalikda shu mahallamiz hududida profilaktik tadbirlarni amalga oshirib yurgan vaqtimizda 10-uy fuqarolar tomonidan Olympus fotosaloni orqasida qandaydir buyum yotganligi to'g'risida ma'lumot olindi. Bunga ko'ra kelib tekshirib ko'rganimizda erkak jinsiga mansub bo'lgan chaqaloq murdasi topildi. Bu to'g'risida zudlik bilan shu Namangan shahar ichki ishlar boshqarmasiga axborot navbatchilik qismiga axborot berilib, navbatchilik qismi tezkor tergov guruhi va prokuratura organlari chiqib, hozirda bu chaqaloq to'g'risida surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Chaqaloqni tekshirib ko'rish uchun Namangan viloyat sud tibbiy ekspertizasiga yuborildi. Sardoba mahallasida 49 ta ko'p qavatli turar joy binosi, 2 ta kasb hunar kolleji, 3 ta yotoqxona, Sardoba bozori joylashgan. Eng sergavjum joyda bunday holatning kuppa kunduzi ro'y berishi aqlga sig'maydigan holat. Fuqarolar onalik shaniga dog' tushirgan kimsaga nisbatan nafratlarini yashirishmayapti. Bu mudhish xabarni eshitib to'g'risi yuragim larzaga keldi. Umuman aqlga sig'dirib bo'lmaydigan, aql bovar qilmaydigan ish. Nahotki ayol, yaratuvchi zot o'z jigarbandini 9 oy bag'rida ko'tarib yurgan bolasini shuna qilib ketsa, shuni tarbiyalagan ota-onasi, shu axir katta yetuk ayol bunaqa qilmaydi. Bu yosh qizaloqlardan bir chiqqan, endi aqlsizlik qilgandir shu holat bo'lgan. Onasi bilmadimikin yurish-turishini. Yaqinlaridagisi bilmadimikin shuni shundoq bo'lganini. Shu bola tug'ilganini bilmagan odam bo'lmasligi kerak. Bilgan, shuni ko'rgan, lekin befarqlik, loqaydlik oqibatida shu nima qilgan? Axir bizning xalqimiz bolajon xalq-ku. Nahot o'zini ichidan chiqqan bolasini bag'riga bosmasdan axlatxonaga tashlasa-ya, bu ayol butun umr farzand dog'ida kuyib yashaydi. Hozirki bilmasligi mumkin, lekin kelajakda mana shu ayol bitta tirnoqqa zor bo'lib o'tadi. Mazkur holat yuzasidan huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.